Kadir kechasi o'qiladigan namoz bor, 4 rakatli namoz. Bu namoz qanaqa qilib o'qiladi? Kadir kechasi 4 rakat namoz o'qiladi. Birinchi rakatda Fotiha surasidan keyin 3 marotaba Qadr surasi. Inna anzalnahu fi laylatul qadri. İkinci rakatda Fotiha surasidan keyin 3 marotaba İhlos surasi o'qiladi. 3-chi, 4-chi rakatlar ham xuddi shu tarzda. 3-chi rakatda ham Surai Fotihadan keyin 3 marotaba Inna anzalna Qadr surasi. 4-chi rakatda ham Fatiha surasidan keyin 3 marotaba İhlos surasi o'qiladi. Namozdan so'ng bir marta takbiri tashriq. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh wallohu akbar. Allohu akbar walillahil hamd. Mana shularni aytganimizdan keyin va 100 marotaba Qadr surasini o'qishlik. 100